Barcha barchaga salom, efirda men Baxtiyor Turaxonov va bugungi ko'rsatuvimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Bugungi dasturimiz qahramoni bolalikda boshqa bolalar qatori quvnoq, shohshodon bo'lgan, lekin endilikda o'sha damlarni og'riq bilan eslaydi. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Bir kun ertalab uyg'onganimda babam aytdi, borib qo'ylari bir aylantirib kelganda dedi. Qo'yjo'l atrofida boqib yurganimizda qo'ylar qo'yjo'lga qarab ketib qoldi. Biz o'yin bilan ovora bo'lib qolibmiz. Qo'y kelayotganini eshitib, qo'y bosib ketmasin deb qo'ylar orqasidan yugurdim. Avtolarim bilan ular haydayman deguncha qo'y yaqin kelib qoldi. Qo'yjo'lda qoqilib, yiqilib tushdi. Yağını eslolmayman. Nima bo'lgan? Ko'zim ochsam banisa deyotgan ekanman. Tepamda dadam bor edi. Nima bo'ldi? Menga deb so'rasam, hech narsa deyishdi. Sekin-sekin 3-4 kundan keyin qarasam, ikkita oyog'im ham yo'q. Bu paytda 9 yoshlik bola ikkita oyog'i yo'q. Nima bo'layotganini tushunmay, nima bo'lyapti? Anglolmay qoldim. Sekin-sekin atrofimda qarindosh urug'larim hammasi taskin berib, ko'nglimni ko'tarib, bu narsalarni o'ylamaslikka harakat qildirishardi. Nahotki endi futbol o'yna olmasam, nahotki men og'aynlarim bilan yugurib, yaqinlarga bora olmasam, nima bo'lar ekan? Qanaqa bo'lar ekan deb o'yladim. Avvalgi dasturlarimizda ham biz bu kabi baxtsiz hodisalar haqida hikoya qilganmiz va barchasi bir o'xshash tomoni bor. Shu turli sabablarga ko'ra salomatligiga jiddiy shikast yetgan o'g'il-qizlarga keyinchalik hayotga moslashish qanchalik qiyin bo'lsa, ularning ota-onalariga bu ikki karra og'ir. 9 yashar bolani o'ziga keltirish, uni oq yub oqtarish kerak, uni ovqatlantirish kerak. Oldin o'zini psixik holatini to'g'rilab, keyin yana bolani ham shu narsaga moslashtirib, ko'niktirib, uni oyoqqa turg'izish, yana oyoq ham naqa ekan. Agar bir nuqsonli tug'ilsa, qaysidir ma'noda ko'nikish osonroq. Lekin 4 muchasi sog' bo'la turib, 9 yoshgacha yugurib yurgan, xursandchilik qilib yurgan odam birdaniga juda og'ir. Ayniqsa nazarimda otalarga qiyinroq. Chunki ayollar yaqinlari, dugonalari bilan hasratlashib, dardini to'ka oladi. To'g'ri. Otalar esa borini ichiga yutadi. Ichiga yutadi. Keling, yana hikoyamiz davomini tinglasang. Dadam kamaz haydar edi. Uzoq yo'llarga qatnar edi, ko'p siqilar edi. Endi men yarimtagina ahvolda yuribman. Endi bu bolani kelajagi nima bo'lar ekan deb rosa o'ylangan bo'lsa kerak-da endi. Ichib kelardi, menga qarab turar edi, yig'lar edi. Ko'p o'ylanib, jigarga nagruzka bo'lib ketgan deyishyapti-da. Bolasi yarimta ahvolda yadam bu yoqqa sudralib yursa-yu, uni tengxurlar o'ynab yursa-yu, buni taqdiri nima bo'ladi, buni kelajagi nima bo'ladi, bizdan keyin kim qaraydi bunga? Hamma ota-ona ham o'ylasa kerak. 11 yoshligimda dadam olamdan o'tgan. 37 yosh bo'lgan, siroz bo'lib qolganda, shundan 3 oy ichida soppa-sog' yurgan odam, mazasi bo'lmay, doktorga borsa o'tib ketgan, u bu qilib 3 oy ichida o'tib ketdi. 5ta bola bilan onam qolib ketgan, yolg'iz. Bular ko'tara olmaganlar. Otalar 37 yosh, bu insonni eng kuchli, kuchga to'lgan, zabardast paytlarida bu fojiani ko'tara olmagan. Inson hayotdan ko'z yumsa jigarim deb yig'lasa ayollarimiz, ular ichlarida jigarlarini ezib yorganlar-da. 2 yilga ham qarang bormasdan. Ayollar yig'lab dardini yengillashtiradi-da buni. Endi erkaklar bu narsani o'zini yuragida saqlaydi-da. Nihoyatda og'ir, lekin erkaklar.
qolayarsa o'g'il bu uning izdoshi, orzu niyatlarini endi qiz bilan bir qatorda o'g'il bilan bog'laydi. Mani suyanchig'im bo'ladi. Oilamizni mana boqadi ertaga. Onasiga qaraydi, kelin olib keladi. Biz bu nevaralarning rohatini ko'ramiz, orzu havasimizni ko'ramiz deb ne umidlarda mana o'zimiz ham farzand katta qilamiz. Men masalan hattoki mana shu qizlarimga ham sizlar mana armiyamsizlar deyman-da, hatto men erkak kishi emasman. Endi til bilan ifoda qilib bo'lmaydi, u odamni ichki kechinmasada o'tadi-da bundan. Biron dardini aytish osonmi, lekin agar shu narsa misol uchun siz o'zingizni hayotingizda bo'lsa, bu narsani his bo'lish yo'l berish mumkin lekin bunda. Otam desin, lekin farzandim demasin degani bu bejiz emas misol uchun. Bizi qiyinchiliklar boshlandi. Yosh bolalarimiz qo'limizdan pul topish kelmaydi. Onamiz yolg'iz, o'zi qiynaldi. Onamizga yordam bergimiz kelardi. Endi o'zimizni tashvishimiz bilan uni siqqimiz kelmasdi-da. Xullas biz uyda ancha g'am-g'usali muhit shunaqa bo'ldi. Meni bunaqaligim bir chekada qolib ketdi-da. Lekin shunda ham bobom o'qituvchilari aytib kelib, uyimda o'qitdi. 4-sinfda bo'lgan bo'lsam, 8-sinfgacha uyimga o'qituvchilar kelib o'qitardi. Endi Sardar bilan bunaqa voqea bo'lib qolgandan keyin, albatta hammamiz o'zimizcha tushkunlikka ham tushib qoldik, shunday bir kelishgan chiroyli yigit. Endi taqdirda shu narsa bor ekan. Keyinchalik o'rtoqlari bilan maktabda o'qiyolmay qolgandan keyin, uyda o'quv ochilgandan keyin biz o'qituvchilar darsdan tashqari vaqtda kelib, bu yigitga dars o'tardik. Men Rustuldan dars berganman Dehqonboyev Sardarga. Nihoyatda qobiliyatli, aqlli, zukko bola edi. Yana uning ustiga juda ham xushchaqchaq. Shu turishiga qaramasdan nihoyatda gimnastikani yaxshi ko'rardi. Shu dars o'tirgan vaqtimizda ustoz sizga bitta narsa ko'rsataymi dedim, aytdim. Nima ko'rsatar ekan bu dedim. Kravatda mana shu yerda yaxshigina o'tiruvdik. Shunday uzunga sakrab 3-4 marta aylanib berdi-da. Maktabga borib, og'aynlarim bilan o'tirib o'ynagim kelar edi. Og'aynlarim o'zlari kelar edi, o'tiribsanmi, zerikmayapsanmi deb, uch qo'ldiraylik velosipedga mindirishib aylantirib yurishardi. Malish degan velik chalar bo'lardi-yu, orqamdan itarib yurishardi, men rulni boshqarib yurardim, yaqa-yaqa itarib. Shular bilan shalib mana katta bo'ldik. Bu hayot asta-sekin moslashishi kerak. Ustozlariga ham rahmat, kelib shunchalik dars berishibdi. Do'stlariga ham rahmat, o'zlari ham samimiy, o'sha mana tushkunlikka tushmaydigan, xushchaqchaq yigit bo'lganlari uchun menimcha do'stlari ham yonidan ketishmagan. Bejiz aytilmaydi. Inson doim o'zi hayotga yaxshi nigoh bilan qarash kerak. Doim kayfiyati yaxshi bo'lishi kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Faqat yaxshilikka umid qiladigan inson ekan-da. Men umr yo'ldoshim bu yigitni sinf rahbari bo'lgan. O'sha voqea bo'lgandan keyin katta sinfga o'tgunicha hamma fanlardan o'zi dars berib yurdim. Lekin zehni o'tkirligi, ilmga nihoyatda chanqoqligi mana haligacha biz uyda o'sha yigitni tez-tez eslab turamiz. Hayotda o'z o'rnini topyapti. To'rmichali so' yigitlar kam ta'minlangan oila deb o'zlarini murojaat qiladi masalan. Davlatdan bir nimalarni talab qiladi, boshqa qiladi. Endi bu ukalarimiz haqiqatdan ham taqdirga tan berdi, lekin yengilmadi. Endi yengilmasligining sabablaridan biri, birinchidan o'zi shu dasturimiz avvalda aytib o'tganimizdek, bolalikdan quvnoq bo'lgan, hayotga bir ijobiy qaragan, shu bilan bir qatorda yaqinlari, onasining, ustozlarining va do'stlarining hissasi katta. Yolg'izlatib qo'ymagan. Qo'shmagan ekan. Og'aynilari, mana sinfdoshlari hammasi mana o'zi ta'kidlab aytganidek, haqiqatan ham lekin biz juda yaxshi bilamiz. O'sha yigitlar haligacha o'rtoqlari tashlab qo'ymaydi. Endi kerakligini his qilganligi uchun ham jamoatchilikdan o'zini olib qochmagan. Chunki ko'pincha ayrim nuqsoni bo'lsa, o'zini olib qochadi. Bunga sabab uni insoniylik tomon. Uni hayotga tik boqib, misol uchun taslim bo'lmaganligidan deb bilaman. Shu bilan bir qatorda xonadonidagi nuroniylar ham to'g'ri yo'l ko'rsatishgan. Keling, hikoyamiz davomini tinglasak. U paytda hali nima qila olaman endi men? Bu narsa qila olmasam, endi qo'limdan kelgancha
Bu narsalarni tuzatib berardim, bir mashinka, malik bank yopadigan. Menda shunaqa qiziqishlar kuchli edi-da, shu bir narsalar tuzatgim kelardi, tuzataman deb buzib qo'yardim, yana tuzatardim. Televizorni buzib qo'yganman. Ko'rsatmay qoldi, uni tuzataman deb boshqa joylarini kovlab buzib qo'ydim. Uni keyin urishib ustaga olib borgan ekan, bu yog'i buzilgan edi, nega bu yog'ini kim kovladi deb bu yerdagilar qimmatga tuzattirganmiz televizorda ham. 8-ni bitirgandan keyin bobom Chilonzorda nogironlar kolleji bor edi. U yerda televizor ustaligi, buxgalterlik, tikuvchilik, shunaqa har xil soha bo'yicha o'qitishga o'rgatar ekan. Televizor tuzataman dedim. Bo'pti deb bordik, dokument topshirdik. Madaniyat komissiyasida meni sen to'g'irlamaysan, u og'ir bo'ladi televizorlar. Sen buni eplolmaysan deb meni undan qaytarishib, senga shu tikuvchilik yaxshi dedi. Tuzatasan mashinani dedi. Keyin bo'pti deb shunga dokument topshirib keldik. Tikuvchilar guruhpasiga o'tib qopman. 18 ta qiz, 4 ta bola. Qo'shishib bir hafta o'qidim. Seni dokumenting chiqmayapti bizda dedi. Qayerda seni dokumenting dedi. Meniki u shveni oborudniya. U mashina tuzatadiganlari nimasi deykan. O't bu yoqqa dedi. Endi men bu yoqda bolalarga o'rganib qoldim, o'tmayman dedim. Sen qiynalasan mashinani pedalini qanaqa bosasan dedi. Keyin endi o'sha yerdan haydab yubormasin deb shunaqangi harakat qildim o'sha mashinani tikishda. Meni protezim bo'lar edi. Protezim bittalik edi. Shuni kiyib olib, qo'ltiq tayada o'sha bilan bosar edim. Harakat qilganimda ana shu yerda 4-chi o'rinda turardim-da tikish bo'yicha. Endi ana shu yerdan chiqarib yubormasin deb rosa harakat qilib ilinib qoldim-da. Protezlarni taqqanimda kesilgan joy hali 1 yil bo'lmagan. Uni teksa og'riydi, qoniydi. Yiqilasan, turasan. Sirg'anchiq joylar ko'p. Hojatxonaga kirasan, sirg'anchiq. Vannaxonaga kirasan, sirg'anchiq. U ketdi, biz betta hammamiz uni qanday bo'lib kelishini kutdik. Endi hali protezni kiygandan keyin shunaqangi bir salvatli yigitga aylandik. Ko'chalarda o'tib ketsa orqasidan qarab qolardik. Deyarli bilinmas edi ko'chadan ketayotgan vaqtida. Shunaqa holatda yurdi. Endi keyinchalik menimcha og'irlik qildimi yoki keyingi o'sib ketgandan keyin protez to'g'ri kelmay qoldimi? Hozir bunaqa ahvolda. Juda kelishgan, chiroyli yigit, uni hech kim bir nogiron bo'lib qolgan yigit deb o'ylamasdik. Endi oson bo'lgani yo'q, 3 yil o'qib kelishdi. O'qimayman men deb aytardim. Bobom rahmatligiga aytardi, sen o'qimasang bo'lmaydi bu. Hozir qiynalsang, keyinchalik oson bo'ladi. Sen bitta qo'lingga bir diplomingni olgin, keyin sen xohlasang o'qiysan, xohlasang o'qimaysan. Xohlasang ishlaysan, xohlasang ishlamaysan. Men sen bilan ishim yo'q. Ungacha borasan, o'qiysan. Seni yarim ton noning bo'ladi, deyardi-da. Endi nima ish qilar ekanman, uyga borib endi deb har xil ayollar bilan kelgandim. Unisi keldi, ko'ylak tikib berdi-da bir yigitlar bor edi o'zimiz tengqurlar. Tikib berdim. Yana bittasi keldi, unga tikib berdim. Shunaqa qilib kundan kunga, kundan kunga ishlarim ham ko'payib ketdi. Klientlar ham ko'payib ketdi. 92 yildan beri tikuv mashinasini oldida man desam ham bo'laveradi. Olgan narsamni to'g'lash kerak bo'lsa sardorga kelardik. Mashinani kesib tashlar, mashinani to'g'lab bersang, o'sha zahot to'g'irlab chiroyli qilib, bo'lmasa bitta kostyumni tikib ber desang, shunaqa chiroyli tikib beradi, xalas qilasiz. Qo'li zo'r tikuvchi. Ustun yigitlardan biri. Tikuvchi deb o'ylamagan edingiz-a? Yo'q, hech ham o'ylamadim. Tikuvchilikni mana bir yoshligimda sinab ko'rganman o'zimni. O'zimas tikuvchilik juda qiyin narsa, lekin o'zi haqiqatan juda qobiliyatli yigit ekan. Agar shu tikuvchilikni eplab ketgan bo'lsa, sabr kerak. Uni yashagan joyi ham juda ko'chani ustida emasda, ichkarida. Bu birov alohida reklama ham qilmaganda. Ya'ni faqatgina o'z ishi bilan mijozning e'tiborini qozonish mumkin. Iqtidorligi, tirishqoqligi, birinchi, ikkinchi tikib bergan kiyimlarni o'sha mijozlar olib ketgandan keyin bunga o'z-o'zidan yonidagi odamlar
Körüp bundan gelin asla sekirlik bundan kele başlayın. Yine kele uğraşken. Bana yendi Kadir'e doğru nüfuzlu cahilerden, katta katta rahbarlardan kelip durup, bu özü özünden bulmaydı dedik buna. Büyürtme bir işe aldı. Büyürtme bir işe aldı. Hamesi kursan. Yaş köyler geldi Musa Aşamşı'ya. Köyler geldi. Hayatıdaki en mühüm kur. En mühüm. Zor kısırlık geldi. En yakışı, ya ki dükkanına haritkiler ya ki eğer tiktire diyen olsa en muhakkır çevarge müracaat kılardı. Hatta ki kızlar ya maktab kurmalar geçe tiketti. Siz büyürtme bir işe aldı. Mahalle Kolibül çevardan bir... Maktab başlanıştan var, kumulu katıracağım. Vagi etken de bana hunarlı oldu. Lekin yakınlarının aldığı da turgan bir saval vardı, uylantırıyorken bir masala vardı. Şimdi bunu uylantırışımız gerek. Özge münasip bulgen bir insanı tapışımız gerek. O'ziyam insonni xo'p mayli shunaqa bo'pti lekin yuragiga hech narsa qilmagan-u. Va shu bois ham Sardor aka o'z baxtini uchratdi. Keling yana hikoyamiz davomini tinglasak. Qizim rozi ekan. Men ham rozi bo'ldim. 17 yoshida edi. Men 23 yoshda edim. Oti Nigora. Taxta taqozosi bilan to'ylar bo'lib ketdi bir oy ichida. Farzandli bo'ldik. 3ta farzandim bor. Qanaqa ota bo'lar ekanman, qanaqa eplolarmikan bu tarbiyasini yosh boladek bo'lib yurgan odamga birdaniga farzandli bo'lib otalik nasib qilsa, bolalarim meni oldimdan ketmas. Yoshligimizda bir o'yin bo'lardi, guppa o'yini bo'lardi. Hamma o'ynasa qiziqardim. Qiziqardim, shu o'yinni o'ynashga harakat qilardim, guppa bo'lmasdi o'sha payt. Har xil rasmlardan ketkalar bo'lardi, shu o'yinga qiziqardim. Yo'q bo'lardi menda, tugatib qo'yardim. Yosh bo'lganman, ular katta bo'lgan. O'ynab tugatib qo'yardim. Dadam yo'lda yig'lab kelardim. Shu o'yinni o'ynolmayapman. Yo'q menda ketkazsam, gurtni qutisini kesib, ketkaga Mickey Mouse rasmini chizib berardi. Mickey Mouse'ni, o'rdaklar rasmini chizib berardi. Borib men o'ynardim. Shu joylar esimda qolganda, haligacha esimdan chiqmaydi. 22 yoshga to'ldim. Shu vaqtga kelguncha biror marta kamchilik sezmaganman. Ro'zg'orimda ham oilamda ham, kiyimimda ham. Otam shu halol mehnatlari bilan, halol mehnatlar evaziga biz katta qilgan. Shu anaqadan ham biz ham ishlab, otamiz mana yoniga kirib qolganmiz. Men otamni bir xislatini o'zimga o'rnak qilib oldim. U ham o'zi halollik avvalambor. Hayotga talabchanligini o'zimga olganman. Harakat qilaman, ishlab, shu otamni yuzini yerga qaratmaslikka. 3-chi yil katta qilib o'zimni o'rniga qo'yib ko'raman. O'shandan xulosa chiqarib harakat qilaman bu hayotda. Uyaltirishga o'zim uyalaman. Birovni oldida izza qilib qo'yishga, birovni oldida bolang yomon ekan deyishga o'zim hattoki uyalamanda. Bu qadoqlar men mushlab yurganda, nag'ib yuramanda shundan qadoq bo'lib ketganda. Yorilblar ketadi, qonablar ketadi, lekin og'rimaydi. Yaxshilab dorilarni surtib, yana mahfamiz o'ziga kelib ketadi. Shuvrinda keling mehmonlarimizni davramizga chorlasak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, marhamat. Sardor akaning yaqin ko'makchisi. Ha, yordamlashasizmi? Harakat qilaman yordamlashishga. Bekor shunday qaror qabul qilgan ekanman, bekor bir rozi bo'lgan ekanman degan payt bo'lganmi? Shukr qilib, sabr qilib yursa, nimasini topib, mana Xudoga shukr qilaman. Hozir farzandlar yoniga kirgan. Mana o'g'il hadimi uylash arafasidamiz. Bunaqa narsa bo'lmagan. Agar yana hayotim boshqatdan boshlanib, shu nimaga kelganda, rozi bo'lardim. Hech qachon xislarmaydi-da, xislarda. Shu joyga kelgan. Men badiiy kitoblarni o'qidik. Fidoi deganda men shu tushundimki, mana shu ayolni ramzi sifatida fidoini men tushundim. Mana shu ukamizni, davlatimizni e'tibori tushib, jasorat medali bilan nima qilgan ekan, ukamni o'ziga aytdim. Jasorat bitta seniki emas, u kelin mana ekaniki bo'ldi, haqiqiy bu jasoratda bu. Mahallada hammaning havas keladimi? Shaxsan o'zim yoshligimdan bilaman bu oilani. Biz ham yosh qizdik, Sardor aka uylanyapti ekan. Qiziqamiz, qanaqa kim, binoydek, oydekkina qiz, singlimizni tan beraman. Haqiqiy jasorat malikasi, mana
Şu akıbilen bir gemanın 25 yıl yaşadı ve bir çıralı namunali aileden bitirse bile. Şimdi bu fakat kadro için yapılırken yapamaz. Çünkü bana siz hem ilimiz hizmeti dağsız daim ve bir karışta yok bilinadı. Doğru mu? Şu hayatından memnun mu yok ki yok mu? Şu hakikaten hem bahtli mi yok ki yok mu? Hiç kaçan nalıken değiştirmemizde. Töyge taradut kendik et yaptı şimdi. Kahvaltı sekin sekin hareket kılıyamız. Otam başlaydı ama doğru. Az kaldı mı şimdi? Az kaldı, o da kalırsa. Bu ikinci farzandınız ha? İkinci farzandım. İkincisi hem var. İkincisi hem var. Kızlar hem var. Ne araları var? Farzandlardan kim şimdi Sardor Eken'in işlerini devam ettiradı gene? Kimde istedad var? Hocam işlerini hamamız örgengemiz. Mesela kiri bu kısa şunu bir malak kılıp mesela şunu kattık. Bu da aslı ki uzar var için. Hiç kim hala çöp örgenim işlerini devam ettirgenler. Şimdi çünkü Sardor Eken'in uzun ham tınım bilmeydi. Daim izlenişte ve işini kenge getiriş bilen. Ben... Tükürçülük örgenimde bank xodimlari keldi, tikuvchilikka mashina berilyapti, kreditga oling dedi. Aynan o'sha paytda qizimni uzatadigan paytim edi, aynan to'y payti edi. Lozim men bu yoqqa yetkazishim qiyin bo'lyapti o'zi. Uni oyma-oy to'lash kerak dedim. Xullas, ikkita mashina oldim. Ishlarimiz yaxshi, ishlar bo'lyapti, ham to'ylar ham o'tdi, mashinani ham kreditini ham to'ladik. Biror marta mahallaga yordam tariqasida so'rab yoki boshqa bir tashkilotlarga yordam so'ramagan. O'zini kuchi bilan, o'zini mehnati bilan mana shu holatga yetishdi. Hozir endi kreditdan qutuldik. Qarz qolmadi. Yo'q. Kreditni o'z vaqtida yopish ham o'z emas, to'g'ri. O'z emas, bu mas'uliyat, lekin buni mana hozir uddalagansiz birgalikda endi ham jihatlik borligi uchun ham bu uddalangan, endi navbatdagi maqsadlar qanaqa? Oiladagi eng katta hozir voqea kutilayotgan bu to'y. Kelinni chuvasi, menimcha bu hammaligini qo'lligidan kelar ekan, do'kon ochib, o'sha har xil o'zimizni o'sha o'zlarini mahallalariga mos bo'lgan kostyumlarni yaratib. Xonadonga hozir endi kelin tushadigan bo'lsa, Nigor opaning qo'llaridan ancha-muncha ishlarini oladi. Va endi siz ham birgalikda Sardor akaga yanada ko'proq yordam berishingiz mumkin. Şirin tashvishlar bilan band ekansiz. To'y chiroyli o'tsin. Rahmat taklif qilamiz. Bundan keyingi har bir kuningiz mana shunday quvonch shodliklarga to'la bo'lsin. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.